Tabib Shin mana ish faoliyatini boshlaganlar mana. Tortmang. Asalari chaqirilyapti. Chapdim. Chaqmadi hali. Qo'yganlarni o'ziga chiqdi. Uxlab tur, uxlab tur, havoga. Hozir joyda Chaqdi. e'tibor qilish milish olib kelganlar. Mana ishda qoladi hamma asal. Tayyor turibdi misol. Qat anaqa. Ke duxing bormi ke? Ke. Bismillahirrahmanirrahim. Alloh shifo bersin. Chaqdimi, G'ayrat? Bilmayman, tushayotgandek bo'lyapti. Chaqmadi hali. Chaqdi mana. Buni silab yegan bo'lmadi. Yo'q, cho'tki mana. Iynani takancha tiqib turibdi, ko'rdingmi? Nom yegan. Ko'p turibdi. Organizmga ham bog'liq. Jiz etdi bo'ldi. Ha, G'ayrat to'g'rimi? Mana nina qoldi cho'tki mana. Oyoq hozir endi bundan ham zo'r bo'ladi, mustahkam bo'ladi. Mana tepkani.